Assalomu alaykum, hurmatli gadjet shinavandalari. Oh, jamol, qosh ko'zi popikdek. Bugun sizlar bilan barcha Vivo smartfonlarni tanishtirib o'tamiz. Adobe iPhone ga o'xshab chiqqan. Qarshi O'zbekistonning o'ttasi. Smartfonga smartfon qo'shib berish aksiyalari boshlandi. Shuningdek, to'rtta o'zini o'zi himoya qiladi. Assalomu alaykum, hurmatli gadjet shinavandalari, hurmatli youtuberlar, aka, uka, opa, singillar, siz bilan har doimgidek Komment to'rayev AkMall.uz va singlimiz Jasmina to'ppa-to'g'ri media parkdan. Sohib jamol, qosh ko'zi popikdek, lablari esa g'unchadek. To'g'risini aytsam, Qashqadaryoda texnika, aynan smartfon sotadigan qiz sotuvchilarni deyarli umuman ko'rmaganman. Toshkentda to'g'ri bu odatiy holat, lekin Qashqadaryoda bu kamnamo. Biz ham sekin-sekin Toshkentning orqasidan boryapmiz zamonga qarab. Mana O'zbekiston? O'zbekiston bo'lsa qarshi O'zbekistonning o'ttasi. Center, center. Tushunyapsizmi? Toshkent O'zbekistonning gitti. Texnikani endi qanday tushunishlarini hozir bizga ko'rsatib beradilar. Bugungi rubrikamizda ko'rib tushunib o'tiribsiz, aynan o'zbek xalqimizni yuragidan joy olgan Vivo telefonlarni narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Qo'lingizga har doimgidek bir piyola issiq choy yoki bo'lmasa muzdekkina chaloq va ayronni olib turib, divanga joylashib olib, bugungi dasturimizni boshlaymiz. Qani, ketdik. Assalomu alaykum barcha obunachilarimizga. Bugun sizlar bilan barcha Vivo smartfonlarni tanishtirib o'tamiz. Xo'sh, birinchi bo'lib bizlarni byudjet parsalarimizdan biri Vivo smartfonlarining voynolikchi modellari bilan tanishtirib o'tsam, buna yangi modelimiz xotirasi 32 TL, akkumulyatoriga 5000 TL, hamda internetlarga 4G podjeskasi bo'lgan voynolikchi modellarni ko'rsangiz menga. Va bularning eng byudjet modellarimiz narxi 1145 000dan boshlanadi. Undan keyin yana to'g'rilasangiz, yangi modellarimiz bor, yangi seriyamiz iPhone stilida Adobe iPhone'ga o'xshab chiqqan Y35 modellarini ko'rsangiz bo'ladi. Fotorasi 128, operatsiya quvvati 48GB kelayotgan modellarimizdan biri. Eng qulaylik taraflari juda ham ko'p. Ham agar bilsangiz, Vivo smartfonlarning bemalol perfect home, ya'ni rom kartadan foydalansangiz bo'ladi, ya'ni 2 xil radio blokda. Narxi sanab o'tib, sifati a'lo darajada, ko'rinishi dizayn ko'ngilga o'tiradigan smartfonlarimizdan biri, yangi chiqqan Y35 hamda Y22 modellarini ko'rishingiz mumkin. Narxi sanab o'tib, 2200 ga 2400 so'm bo'ladi va ularning ajoyib kamerasi va suratlari juda ham ajoyib tushadi. Ko'rib bo'lganingizdek, byudjet modellarimizdan keyin xuddi shunaqa flagma seriyalarimizdan ko'rishingiz mumkin. Flagma seriyalarimizdan biri yangi chiqqan Y27 modellarini ko'rsangiz bo'ladi. Bu seriyalarimizda yangi Y27 fotorasi 256 azosi hamda 8x8 16 kengayotgan yangi modellarimizdan biri hisoblanadi. Hamda bularga aksiyalarimiz bo'lib o'tmoqda, podarishli gift box, qo'shni chiqol, aqlli soat hamda 2 yil kafolatli garantiyali talonlarni olishingiz mumkin bemalol. Buning ichida 2 yil kafolat har oyning yuponcha qo'lchasi servis tomonidan qo'yib beriladi va siz uchun maxsus chegirmalar bemalol imkoniyatlardan foydalanishingiz mumkin. Bizlarning mediatar do'konlarimizda yana bir qulay ajoyib sovg'alarning biri bor, ya'ni smartfonga smartfon qo'shib berish aksiyalari boshlandi. Bizning smartfonimiz Y25 modelini xarid qilsangiz, sovg'asiga voynolikchi modelni olib ketish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Bu smartfonimizda fotorasi 256, operatsiya a'zolari 8dan iborat bo'lib, va hamda bu smartfonimizda o'zining himoyasiga ega bo'ladi, hamda cho'ntagingizda uy kalitlari, mashin kaliti bo'lsa ham himoya qilishingiz shart emas, telefon o'zini o'zi himoya qiladi. Va quyoshda tutganingizda o'zini rangini o'zgartirish birinchi smartfon hisoblanadi. Ko'p kishining ko'nglidan joy olgan bu LG ekranli smartfonlarimizdan biri hisoblanadi va yangi modelni sevib olgan Y27 smartfonni ko'rsangiz bo'ladi. Ularning ekrani LG ekran bo'lib, tarmoq ekran hamda 120 Hz iborat bo'ladi. Hamda ularga hozir aksiyaga qaytdi. Smartfon xarid qiling, sovg'asiga smartwatchga ega bo'ling. Yana bir marta esa bu eslatib o'tamiz, barcha Vivo smartfonlarimizda bemalol perfect, ya'ni rom kartasini podjeska qilish imkoniyatiga ega bo'ladi va siz bemalol 2 xil radio blokda ishlatishingiz bo'ladi. Qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar, yaqin arada alofada bo'lasiz Vivo bilan birga. Va ko'rishingiz bo'ladi, bizning zaryadlari baquvvat. Zaryadlar 2 kunga yetkazadigan yangi Y individual modelimiz bor, juda ajoyib va bemalol u bilan siz akkumulyator borasa hech qachon xotira olsangiz bo'ladi. Zaryadlar baquvvat 5000 mAh iborat bo'ladi va o'zini bu zaryadlar stopadoshkalariga ega bo'lgan smartfonimizdan biri bo'ladi. Va narxi juda qimmat emas. Byudjetni pol flagman hisoblanadi va individualimiz skidkada 3135 000. Tezroq hamda kelishtirib beramiz. Kelishtirib beramiz. Mo'ljalingiz qancha? Aytdim-ku men sizga. Hayli do'stlar, o'ylaymanki bugungi dasturimiz sizga juda ham ma'qul keldi va Jasmina juda ham bir ajoyib bor mahoratlarini qo'shib turib, hamma
telefonlar bilan sizni yaxshi tanishtirib o'tdilar deb o'ylayman. Men o'ylaymanki, bizni kanalimizda aynan qiz kuzatuvchilarimiz bor va izohga kirib turib, "Men ham qiz bo'laman, AkMall.uz kuzataman, Jasminaga rahmat" deb kommentariyalarda o'z izohingizni qoldiradigan bo'lsangiz, Jasmin o'z mehnatlariga rozi bo'lib, minnatdor bo'lib, ancha xursand bo'lar edilar. Siz bilan AkMall.uz Jamoasi va Jasmin o'qituvchi bo'ladi. Keyingi dasturda uchrashguncha, sayyor.